Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun siz bilan juda o'ziga xos yangi bir mavzuni boshlamoqchimiz. Bu ham bo'lsa veterinariyada ishlatiladigan dori turlari haqida. Veterinariya bu sizga ma'lum. Barcha qishloq xo'jaligimizda katta e'tibor beriladigan, xalq xo'jaligimizda nihoyatda zarur e'tiborli bo'lgan hayvonlar, qushlar, turli parrandalar ustida juda ham davlatimizning g'amxo'rligi, bu bilan birga bizdagi davlat ahamiyatiga ega bo'lgan ishlar yuzasidan davlatimiz shaxsan ularni ko'proq qishloq xo'jaligi sohasiga berilgan qishloq xo'jalik vazirligi shu bilan birga birgalikda ular bilan oziq-ovqat sanoatlari vazirliklari undan tashqari barcha qolgan bir qancha yondosh vazirliklar bilan birgalikda ish olib boriladi. Veterinariya dori turlari ana doskaga e'tibor qiling. Lotincha sizga yozib qo'yib biz. Lotincha tilida Forma Medicamentorum ad Usum Veterinarium deb yuritiladi. Shunday qilib bu dori turi nima ekan, nima maqsadda ishlatilar ekan? Xo'sh, bularga qanday e'tibor berishimiz kerak? Ularning dorilari ham bizning umumiy tabobatda ishlatiladigan dorilarimizni o'zimi yoki ayrim jihatlari bo'yicha bir-biridan farq qiladigan dorilarmi? Mana shu xususda siz bilan batafsil bugun gaplashib olishga to'g'ri keladi. Hurmatli studentlar, shu vaqtga qadar siz bilan biz tabobatda, ya'ni odamlarga tegishli bo'lgan bizning asosiy tibbiyatimiz ustida, shu tibbiyatimizga tegishli bo'lgan dori moddalar, dori turlari haqida juda ham batafsil gaplashib oldik. Ularni tayyorlash xususlari ustida, undan tashqari bir qator o'ziga xos bo'lgan barcha talablar yuzasidan kelishib oldik. Bugun mana shu veterinariya haqida gap borar ekan, avvalasi shuni aytish kerakki, veterinariya nima bilan shug'ullanadi? Veterinariya deganda biz barcha hayvonot olamini, parrandalar olamini, jonivorlar olamini tushunamiz. Shunday ekan, u veterinariyani shunda ko'z oldingizga mana shu uchta so'z bilan keltirganimizda siz juda yaxshi tasavvur qila olishingiz mumkinki, mana masalan juda ko'pchiligimiz uyimizda turli uy hayvonlari, qo'y, sigir, ot, echki va hokazolarni shu bilan birga parrandalardan juda ko'pchiligimiz tovuq, kurka va hokazolarni ushlaymiz, boqamiz. Ularni parvarish qilamiz. Endi buni ko'ringki, ularni ahamiyati o'z-o'zidan ma'lum. Bular birinchi navbatda bizga oziqqa beradi. Oziq bilan bizni ta'minlab turadigan mana shu yuqoridagi tilga olingan hayvonlar ham parrandalardir. Ularsiz nihoyat darajada bizni turmush hayotimiz ancha pasayib ketgan bo'lar edi, nochar bo'lib qolgan bo'lar edi. Chunki go'shtsiz, tuxumsiz kishini tanasidagi bo'lgan barcha oziqlanadigan bizning hujayralarimiz o'z vaqtida tegishli ham oziqani, ham yetarli darajadagi mikroelementlarni, shu bilan birga yetarli darajadagi boshqa biologik faol moddalarni ola olmagan bo'lar edi. Shunday ekan, bularni yana davlat tomonidan
qanaqangi juda katta zarur e'tiborli joylari bor. Bularni e'tiborli joylari asosan birinchidan mana shu xalqimizni o'z vaqtida go'sht mahsulotlari, sut mahsulotlari bilan tayyorlab ularni yetkazib berish bo'lsa xalqimizga ularni yana juda ham katta ahamiyatlari ayrim hayvonlarimizning mudofaa holatidagi ahamiyatlari juda katta. Mana sizga ma'lumki chegara qo'ruqchilarida albatta ma'lum bir shu kasb egalari bor, ularning orasida itni parvarish qilishadi, it bilan shug'ullanishadi. Ular izquvarlar deymiz, iskab toparlar deymiz. Mana bular bizni juda ham noyob joylarda, odamlarni o'tishi qiyin bo'lgan joylarda, ser daraxt, o'rmonzorlar ichida, odamlarni qidirib topib bo'lmaydigan joylarda, qumlik joylarda va undan tashqariga bo'lgan jarlik, suvlik yerlardan o'tish davrlarida biz odamlarni izini o'z ko'zimiz bilan qidirib topishimiz amri mahal bo'lgan vaqtlarda mana shu itlar maxsus parvarishlar, maxsus o'rgatishlar natijasida yordamga keladi. Xuddi shuningdek, ana kabutarlarni oladigan bo'lsak, sizni xabaringiz bor, hatto kabutarlarni bir mamlakat bilan ikkinchi mamlakat o'rtasidagi bo'lgan aloqalarda asosiy vositachilar sifatida davlatlar aro bir-birlari bilan aloqada ham ishlatishgan. Shaxsan bobokalarimiz Amir Temur ham ularning o'zlariga tegishli bo'lgan yaqin oila a'zolari, yaqin birodarlari boshqa shahardan xat orqali murojaat qilishi kerak bo'lib qolgan bo'lsa, ayniqsa ularni xatni tezroq yetkazib borish, shu bilan birga mana bu olingan xatni ja bexatar olib borish yuzasidan juda ko'p bizga ularning yordami tegadi. Ko'rdingizmi? Davlat miqyosida ham ularning ahamiyati juda katta ekan. Endi bularga nisbatan, ya'ni hayvonot bir so'z bilan aytganda olamiga tegishli bo'ladigan gaplarni har qancha gapirsak oz, ularni har qancha e'zozlasak oz, ana shuning uchun ularni hozir siz bilan bizga kerakli joylaridan bittasi ularni sog'lom o'stirish, sog'lom tarbiyalash, ularni muhofaza qilish, ularni o'z vaqtida yem xashak bilan, oziqa bilan ta'minlash bo'ladigan bo'lsa, albatta bu tabiat ekan, tabiiy bir hol ekan, ular ham turli kasalliklarga chalinib turishi bor. O'sha kasalliklarni oldini olish borasida u kasalliklarga qarshi chora tadbirlar ko'rish masalalari bu bizning, ya'ni veterinariya xizmatining, jumladan veterinariyaning asosiy bir bo'lagi bo'lgan dori tayyorlash, shu dori tayyorlash bilan birgalikda ularni o'z vaqtida yetkazib berish masalalari yuzasidan siz bilan biz shug'ullanamiz. Shu narsani aytish joizki, avvalasi veterinariya shifokorlarini, veterinariya felcherlarini odat bo'yicha Qishloq xo'jalik akademiyasi, Qishloq xo'jalik vazirligiga tegishli bo'lgan yirik-yirik universitetlar, ayrim institutlar, mana masalan bizda Samarqand shahrida Qishloq xo'jalik instituti bor, uni qoshida veterinariya bo'limi bor, bir vaqtlar veterinariya institutining o'zi ham bor edi. Undan tashqari bizni respublikamizda veterinariyaga tegishli bo'lgan qorako'lchilik ilmiy tekshirish institutlari bor. Bularning ahamiyati nihoyat darajada katta, shuning uchun davlatimiz tomonidan bularga juda katta e'tibor beriladi. Nafaqat bularni mana ko'rib turibsiz-ku, go'sht, sut, yoki bo'lmasam tuxum va ulardan tayyorlanadigan turli mahsulotlar, pishloq bormi, qaymoq bormi va hokazolar bilangina emas, bulardan olinadigan junni qarang. Barcha bizni sanoatlarimizda juda ham dunyo miqyosida ajoyib bir
katta o'rin tutadigan darajadagi matolarni tayyorlashda, mahsulotlarni tayyorlashda. Ayniqsa siz yaxshi bilasiz, mana qorako'l kerilarini jahon bozorida ko'pincha bizda birinchi o'rinlarda turadi. Mana shu Buxoroning ma'lum bir fermalarida boqilib o'stirilayotgan, parvarish qilinayotgan qorako'llarimiz bor. Ana ular juda ham dunyo miqyosida mashhurdir. Ana shularga ko'ra ularning ahamiyati qanchalik kattaligini siz bilan biz o'z oldimizga, ko'zimizga oldiga keltirishimiz zarur bo'ladi. Mana bu veterinariya xizmatini bajaruvchilar haligi yuqorida nomlari zikr etilgan institutlarda tayyorlab chiqariladi. Ana o'sha tan tayyorlangan mutaxassislar o'z ishlarini, o'z ish faoliyatini butun jumhuriyatimiz, respublikamiz bo'ylab ko'rsatishadi. Endi dori, darmon bilan kim shug'ullanadi deydigan bir masala turadi. Xo'p, hurmatli talabalar, mana biz o'zimizni respublikamiz oladigan bo'lsak, asosan dori darmonlarni omborxonalari, ulardan tayyorlanadigan dorilar, ularning o'ziga xos bo'lgan dorixonalarida asosan bizni institutni bitirgan mutaxassislar ishlashadi. Ya'ni bizni institutimiz o'zining barcha shu tarbiyaviy, ilmiy jihatdan yetuk tayyorlagan kadrlari shu veterinariya dori sohalarini barcha bosqichlarida to'g'ridan-to'g'ri va shu bilan birga yuqori malakali xizmat ko'rsatishlari mumkin ekan. Shunday bo'lgandan keyin siz bilan biz o'zimizning mana shuncha vaqtdan beri eshitgan ma'ruzalaringiz, qilingan amaliyat darslaringizda o'rgangan dori-darmonlarni tayyorlash usullarini ko'rib chiqqan bo'lsak, mana biz hozir mana veterinariya haqidagi dori-darmonlar, ularning tarkibiga kiruvchi moddalar, ularni tayyorlash qonun-qoidalari, shu bilan qaysi dori turlari ko'proq ishlatilishi haqida so'z yuritamiz. Lekin shu narsani aytish kerakki, avvalasi mana yuqoridagi ahamiyatlarini hisobga olib, biz ham beparvo bo'lishimiz kerak emas ekan bu hayvonot olamiga, parrandalar olamiga. Biz ularni asrashimiz, avaylashimizda o'zimizni hissamizni qo'shishimiz kerak ekan. Ularni kasalliklarini oldini olishda shu veterinariya shifokorlari bilan birgalikda biz ham o'z vaqtida xizmatlarimizni ko'rsatishimiz kerak ekan. Bu borada siz bilan bizni yana ham yaqinlashtiradigan, veterinariyaga yaqinlashtiradigan joylaridan bittasi turli tumanlarimizda, turli mintaqalarimizda o'sadigan dorivor o'simliklar va yem-xashak tayyorlanadigan yirik-yirik katta joylarimizdir. Mana siz mutaxassis sifatida hozir bir nazar tashlaydigan bo'lsangiz, qancha-qancha odamlar yakshanba kunlari, shanba kunlari shaharning atroflariga chiqib ketishadi. Shuni natijasida ular ancha-muncha joylarni payxonlashga olib borishadi, ifloslantirib ketishadi. Ayrim paytlarda hatto mana shu 2 kun nari televizorda ham shu narsani gapirishdiki, hatto daraxtlarga o't tushib ketgani, o'rmonlarga o't tushib ketganlari haqida ham gapirishdi. Bu narsalar nimaga olib keladi? Bu narsalar bizning qishloq xo'jaligimiz parrandalari, qishloq xo'jaligimiz hayvonlarini oziqlarini, ya'ni kamaytirish nasibasini qirqish bilan barobar ku bu. Bu narsalarga juda jiddiy usulda mutaxassis sifatida qarashimiz kerak. Ana shu narsalarni o'z vaqtida ahamiyatini bilmagan o'rtoqlarga qayerda bo'lishimizdan qat'iy nazar, shu tushuntirish ishlarini olib borishimiz kerak. Kerak bo'lsa ularga qattiqroq gapirishimiz kerakki, hey, sen nima qilyapsan, nega payxonlayapsan, nega papirosingni chekib, xohlagan joyga tashab ketyapsan, gugur chaqmagin nokerak joylarda deb tayinlashimiz juda zarur ekan. Ayniqsa bular mana shu yosh o'smirlarimiz orasidagi bo'ladigan gaplardir.
Endi bu hayvanlarni qanaqalari bor, qanaqalarini biz davolaymiz degan taqdirimizda hayvonlarning hamma turini, parrandalarning hamma turini biz davolashimizga to'g'ri keladi. Biz shu hayvonlarni muhofaza qilishga kirishar ekanmiz. Demak, uy hayvonlaridan tortib yovvoyi hayvonlargacha, oddiy jonivorlardan tortib murakkab jonivorlarga qadar, ularni zararsiz hayvonlardan tortib zararsiz qushlardan tortib to zaharli hayvonlar, zaharli chaqqan vaqtlarida tishlaganda hosil bo'ladigan zararli tomonlarini hisobga olgan holatimizda ham biz ularga azar yetkazmasligimiz kerak ekan. Chunki tabiatda ma'bur mutanosiblik borki, bularni buzilishi juda og'ir mushkuli holatlarga olib kelishi mumkin. Mana endi shu nuqtai nazardan biz siz bilan biz bir nazar tashlasak hayvonot bog'iga. Mana hayvonot bog'ida qanaqangi siz hayvonlarni ko'rmaysiz? Qanaqangi parrandalarni ko'rmaysiz? Qanaqangi jonivorlarni ko'rmaysiz? Ilonlarni qanday-qanday turlarini ko'rmaysiz? Demak, shunday ekan, siz bilan biz ana shu hayvon jonivorlarga va parrandalarga tegishli bo'ladigan chora-tadbirlarni bilishimiz, ularga zarur bo'lib qolgan vaqtda dori-darmonlarni yetkazib berish siz bilan bizning burchimiz ekan. Ana o'shalarni o'z vaqtida qiynalmasdan osonlikcha tayyorlab berishga qodir bo'ladigan mutaxassis bo'lib yetishib chiqishimiz kerak. Bu degan so'z biz o'zimizni dorixonamizda ishlab turib, mana shu o'zimizning meditsinamiz, odam meditsinasi ustidagi dorixonalarimizda ishlab turib, barcha hayvonlarga siz dorini tayyorlab bering degan so'z emas. Siz bu haqda hozir bir taassurot hosil qilishingiz kerak. Shu bilan birga to'g'ri kelib qolsa, shu veterinariya xizmati bo'yicha siz xizmat ko'rsatadigan bo'lib qolish arafasi bo'ladigan bo'lsa, ana o'sha vaqtlarda siz labbay deb o'zingizni xizmatingizga tayyor ekanligingizni bildirishingiz kerak. Bu narsalar ayniqsa mana yoshlarimiz o'rtasida, harbiy xizmatga chaqiriladigan yoshlarimiz o'rtasida mutaxassis sifatida harbiy xizmatda juda otlarga ko'p e'tibor qilinadi. Ana jumladan da ana shu otlarga, itlarga, kabutarlarga va boshqa jonivorlarga qaratiladigan o'sha e'tiborlarda dori-darmonni yetkazib berish zaruriyati bo'lib qoladigan bo'lsa, mutaxassislarni qidirib qolishadi. Ana shu mutaxassislar sifatida shu bizni institutni bitirib armiya safida xizmat qilyotgan yigitlarimizga murojaat qilib qolishligi mumkin. Ana o'sha vaqtlarda siz uyalmaydigan darajada to'g'ri, halol xizmatingizni bajarib berishingiz kerak. Albatta, mana bugungi bitta ma'ruza bilan hamma narsani qamrab olish qiyin. Lekin shunga qaramasdan men harakat qilamanki, sizga barcha mana shu dori turlariga oid bo'ladigan asosiy kerakli joylari qayeriga e'tibor qilishingiz kerakligi, nima qilsak biz mana shu bir qiyin sharoitdan chiqib ketish imkoniyatimiz borligi ustida sizga o'z tavsiya nomalarimizni beramiz. Endi birinchi navbatda avvalasi mana shu hayvonlarimiz qayerda o'sishidan, qayerda yashashidan, qayerda turishidan qat'iy nazar albatta tabiat bilan chambarchas holatda bog'langan bo'lib, ularning yashash sharoitini to'g'rilash kerak. Ayniqsa kasallanib qolgan vaqtlarida siz bilan bizga murojaat qilishadigan bo'lsa, atrofdagi shu hayvonning egalari, qushlarni, parrandalarni egalari darhol biz ularga o'zimizning birinchi navbatdagi beradigan tavsiyanomamiz ularning yashash sharoitlarini osataligini, atrof muhitni yaxshi bo'lishligini, o'shanga qaratiladigan barcha ishlarni bajarilish kerakligi haqida gapni aytishimiz kerak bo'ladi. Undan tashqari bu veterinariyada
ayrım kesellikler var ki cüde tez terkaladı. Bunlarda hem şu insanlarga okşaş birbirinden yukumli, birbirinden utadigen keseller var. Cüde tez terkaladigen keseller var. Bunların üstünde elbette şu kışlak hocalığı, vazirliği, veterinariye mutakasları tınmay kereyi bize keçesi ve kunduz işleşedi, aldığını alışadı. Biz siz bilen bu narsanı bilip koyuşumuzun sebebi şundan ibaret ki uşan dey keselle tarkaladigen buysa, tarkalıp kalsa o vakitte biz ham tayyor bulup duruşumuz gerek. Ayrım peytlerde şunday bir hadiseler bu kaladı ki doğrular yetişmeyi kalırsa vazirlikler birbirlerimle gelişip bizni doğruhanamızdaki ya ki ombarımızdaki ayrım doğrulardan faydalanış hakkıdaki malum bir fikir mülahazalarını yürütüşedi. Yani o şende siz bununla biz bilişimiz gerek, onların dozalarını, bizdeki çıkarılayıpken doğrularımızın tahsir birliği, onlardaki veterinariyede işletilirken doğrularının tahsir birliği, birbirine okşaydı mı, ya ki yok mu? Şu hususta elbette katta bir fikir yürütüşümüz gerek ve doğru mülahaza gelişimiz, kılışımız gerek. Şu yosunda ben bir nesane etmişimim ki bizni respublikamızda kalıversi yandaş respublikalarımız Katar davletlerde mahsus veterinariye farmakopiyası yok. Mahsus veterinariye farmakopiyasının yokluğu ya sebep şundan ibaret ki barcha işletiledigen yani veterinariyede işletiledigen doğru dallarının hammasi uzunun barcha talepleri boyunca biz insanlar için işletedigen doğrularga koygan taleplerimizge tuluk cevap verişi şart. Yani gördünüz mü? Şundayken bir zavutun uzu bizge hem insanlar için hem hayvanat alemi için doğrunu bir hıl halette bir hıl şaraitte teyirlep biredi. Yani şunun için hem bizni devlet farmakopiyamız ve tegişlik hükümetimizin, vazirliklerimizin kararları, kursatmaları insan için işletiledigen doğrularga kançalik taalluqli bo'lsa toludan toluq mana şu veterinariye doğrularga veterinariye doğru turlariga ham doğrudan doğru tatbiq qilinadi. Ana shunday qilib yana bir marta aytib qo'ymoqchimanki veterinariye doğru turlari uchun maxsus farmakopiya bo'lmasdan bular to'liq barcha o'zlariga qo'yilgan talablar bo'yicha bizning davlat farmakopiyamizning talablariga javob berish kerak. Shunday qilib farmakopiya nafaqat bu veterinariya uchun, nafaqat bizni mana shu tinch aholimiz uchun, balki barcha harbiy xizmatdagi qilinadigan meditsina ishlari bo'yicha meditsinaga yaroqli bo'lgan, zaruriyat bo'lgan dorilar uchun ham yagona bir dasturiy amal ko'rsatma davlat tomonidan belgilangan qonun qoidalar shu farmakopiyamizda bitta ekan. Ana shu narsani demak siz bilan biz bilib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, shu bilan birga shu narsalarni e'tiborga olish kerakki, mana kasallangan hayvonlarni doğru bilan ta'minlash yuzasidan siz ham ogoh bo'lib turishingiz kerakki, yana bilib ham qo'yishingiz kerak. Ko'pincha xonadondagi xonadon egalari ham kelib murojaat qilishlari mumkin. U vaqtda siz birinchi beradigan to'g'ri maslahatingiz shu veterinariya shifokoriga borib uchrashishligini tavsiya qiling. Endi insonlar bilan bo'ladigan muloqotni siz juda yaxshi bilasiz. Siz ularni anatomiya, fiziologiyalarini juda yaxshi o'rgangansiz. Xo'sh, lekin hayvonatning hayvonat olamining qushlar parrandalarini o'ziga xos tuzilishlari bor, o'ziga xos yashash sharoitlari bor. Xo'p, ana o'shalarni hisobga olgan taqdirda ulardagi ayrim bir kasalliklar odamga yuqmaydigan bo'lishi mumkin. Odamga yuqmaydigan ayrim kasalliklari borki, u sog'lamday ko'rinaveradi bizga.
Lekin şu bilan birga u kasallangan bo'lishi mumkin. Biz bir dorini tavsiya qilishimizdan oldin albatta ular shu veterinar shifokorining ko'rigidan o'tsa juda yaxshi bo'ladi. Qo'shimcha kasalliklari ham bo'lishi mumkin uni. O'shaning uchun ularga xos bo'lgan mutaxassis ularga yuborishni tavsiya qilishingiz kerak. Endi bular uchun bo'ladigan umumiy talablar bilan birga dori darmonlar qanday, qaysi holdagi dori darmonlar ishlatiladi, ularning turlari qanaqaliklari haqida ham bir siz bilan kengashib olsak. Avvalasi retseptni yozish qonun qoidalari haqida bir ikki og'iz so'z. Retseptni yozish qonun qoidalari biz inson uchun yozadigan retseptimizga qanday talab qo'ygan bo'lsak, o'sha talabni hammasi to'liq ularga ham tegishli. Ya'ni retsept blankalari, retsept varaqasini tepasida retseptni yozuvchi shifokorning ish joyi, demak o'sha yerda shtamp ko'rsatilgan bo'ladi. Uni manzilgohi ko'rsatilgan bo'ladi. Shifokorning ismi, sharifi ko'rsatilgan bo'ladi. Zaruriyat bo'ladigan bo'lsa, imkoniyati bo'lsa, shifokorni adresi hamda shifokorni telefoni ham ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Ko'rdingizmi? Bizni retseptimizga bir ozgina yana shu yerda qo'shimcha kiritdikki, u yerda telefonni nomerlarini ko'rsatilishi uzoq yaqindagi hayvonlarimizga yoki bo'lmasam parrandalarimizga yordam berishda zaruriyat bo'lib qolsa sizga murojaat qilib, muloqotda bo'lib, kerakli haliga o'zlariga bo'lgan konsultatsiyalarini, talablarini sizdan so'rab olish imkoniyati bo'ladi. Undan tashqari demak o'sha hayvonni yoki parrandani yashash manzilgohi kimni qaramog'ida qaysi xo'jalikka tegishlik yoki bo'lmasam qaysi shaxsga tegishliklari ko'rsatilishi kerak. Undan tashqari ayniqsa yosh hayvonlar bo'ladigan bo'lsa ularni yosh ham ko'rsatilishi kerak bo'ladi. Undan tashqari e'tibor qilinadigan narsalar ularning jinsi, hayvonlarning jinsi katta ahamiyatga ega dorilarni belgilaydigan vaqtimizda bulardan tashqari yana ularning fizik holatlari, sog'lomliklari, ularning o'sishi, o'sish qobiliyati qanchalik baquvvat ekanliklari yoki nimjo ekanliklari hisobga olinib turib, kerakli o'sha dori miqdorlari ko'rsatilgan bo'ladi. Shu bilan birga hozirgi yuqoridagi aytgan narsalarni hammasini hisobga olgan holatimizda biz qaysi dori turini tanlashimiz kerakligini demak shifokor o'zini oldiga vazifa qilib qo'yadi. Shu yerda shu narsani hisobga olish kerak bo'ladi. Albattaki iloji boricha dori turining eng maqbulini tanlash zarur. Maqbulini tanlash haqidagi gapni biz ilgari siz bilan juda ko'p gapirdik. Bu haqda biofarmatsiyaning ahamiyatini ko'p gapirdik. Dorilar qaysi holatda tezroq shimiladi, qaysi holatda sekin-asta shimiladi. Mana masalan, bu yerda ham veterinariyada ham teri ostiga yuboriladigan dorilar ancha-muncha ishlatiladi. Ular ham ma'lum bir katta foizni tashkil qiladi. Shu bilan birga ularda xab dorini o'rniga ishlatiladigan bolus dori shakli bor. U haqida gaplashamiz. Ular mana masalan dumaloq qopdagi shaklda tayyorlanib, to ularning kattaliklari 50 grammgacha bo'lishi mumkin. Ayrim holatlarda undan ham katta holatda mana masalan suppozitoriyalarni 200 grammgacha tayyorlab berish mumkin. Ana shunda qaysi dori turiga to'xtash kerak deydigan bo'lganda kasalni holatiga qarab. Agar dori tez ta'sir qiladigan bo'lsa, tez ta'sir qilish shart bo'ladigan bo'lsa,
uni teri ostiga yuborilmaydigan bo'lsa, ya'ni ukol qilinmaslik kerak bo'ladigan bo'lsa, u holatda tez ta'sir qiladiganlardan bittasi shu shamchalar ichga yuborganga qaraganda bir muncha tezroq ta'sir qiladi. Bo'yluslar yoki bo'lmasam xabdorilar esa shu shamchalarga qaraganda biroz kechroq ta'sir qiladi. Ulardan dori moddalarining ajralib chiqishi biroz sekinroq boradi, lekin davomli ta'sir qiladi. Mana shunga o'xshash joylarini ham albatta hisobga olish zarur bo'ladi. Xo'p. Ana endi shu yerda bir narsani aytish kerakki, bu retseptlarda insonlarga yoziladigan retseptlarga o'xshash qisqartirishlar ham ruxsat etiladi. Qisqartirishlar bo'lganda ham yana bir aytib ketishimiz kerak, bir xil o'zaydan chiqqan so'zli bir nechta dori moddalari bo'ladigan bo'lsa, mana masalan, natrium sulfurikum, natrium sulfuratum, natrium sulfurozum va hokazo. Ko'rdingizmi? Mana bunday holatlarda ularni qisqartirishga ruxsat etilmaydi. Iloji boricha ularni to'liq yozish kerak. Bizni dorixonachilarimiz, qolaversa shifokorlarimiz ham o'shani o'z vaqtida to'g'ri yozilishiga e'tibor qilish kerak. Noto'g'ri yozilsa yoki noto'g'ri qisqartirib qo'yilsa, unda beradigan odam tayyorlab dorini tayyorlab beradigan odamlarimiz ham biroz ikkilanib qolish holatlari bo'lishi mumkin. Endi xuddi shunday bir narsani yana sizga aytib o'tmoqchimanki, bu dorini o'zini kuchiga qarab bu yerda ham insonlarga o'xshash dorilarni uch guruhga bo'lamizmi yoki yo'qmi deydigan masala ham kundalang bo'lishi mumkin. Ya'ni A ro'yxatidagi dorilar, B ro'yxatidagi dorilar va umuman umumiy ro'yxatdagi dorilar. Ya'ni zaharli bo'lmagan, kuchsiz ta'sirga ega bo'lmagan dorilar ro'yxati. Bu yerda ham xuddi mana shunday uch guruhga bo'linadi. Shu o'rinda biz bu narsani ham yana eslatib ketmoqchimiz. A ro'yxatidagi bo'ladigan moddalarga albatta e'tiborni juda yaxshi qaratishingiz kerak. Ayrim hayvonlarimiz, ayniqsa qushlarimiz A ro'yxatidagi moddalarga, B ro'yxatidagi moddalarga juda sezgir. Ular ozginagina kichik bir dozada qattiq zaharlanish holatlari bo'lib qolishligi mumkin. Shuning uchun mana bizda hozir sizga bir tavsiya qiladigan narsamiz Davlat farmakopiyasining 10-chi nashriga e'tibor qilasiz. Ana Davlat farmakopiyasining 10-chi nashriga e'tibor qiladigan bo'lsangiz, u yerda farmakopiyaning oxirrog'ida ilova qatorida jadval keltirilgan. Jadvalda uy hayvonlari, shu bilan birga ayrim parrandalar uchun bir marotabalik yuqori dozalar keltirilgan jadval bor. Qo'yga qancha, echkiga qancha, otga qancha, mushukka qancha, kabutarga qancha, tovuqqa qancha va hokazo. Ularning dozalari belgilangan dorilar bor. Bu dorilarning ro'yxati asosan A ham B ro'yxatidagi moddalar, ya'ni zaharli hamda kuchli ta'sir etuvchi moddalar, undan tashqari ayrim juda tez ishlatilib turiladigan dorilar ro'yxati. Shunday qilib yana bir esingizga shu narsani sob qaytarmoqchimanki, hayvonlarga, parrandalarga ularni dozalarini belgilash kerak bo'lib qolsa, ularni eng yuqori dozalari qancha, qanchadan ortig'ini berish mumkin bo'lmaydi deydigan bir fikr kelib qolsa, buni hamma adabiyotlarda topa olmaysiz albatta. Bu veterinariya haqida maxsus dori turlari bo'yicha adabiyot yo'q. Ularda turli ma'lumotnomalar bor, o'sha ma'lumotnomalardan qidirasiz. Endi u ma'lumotnomalarning ham ko'pchiligini siz o'zingizda ololmagan bo'lishingiz mumkin, saqlolmagan bo'lishingiz mumkin. Shuning uchun eng oson yo'ldan bittasi shu Davlat farmakopiyasining 10-chi nashri. Ana shunga murojaat qilishingiz kerak bo'ladi. Xo'sh, shu bilan birga endi biz mana dozalar haqida gap yuritar ekanmiz. Dozalarni umumiy mana shu o'rtacha qanday qilib belgilasak bo'ladi?
deyilgen bir savol turadi. Şu boyunca biz mana bir jadval tayyorlab kelganmiz. Hozir şu A jadvalni ko'rsataylik-da, birgalashib şu jadvalni ko'raylik. Jadvalga bir yaxshilab e'tibor qilib ko'rsangiz, mana shu narsalar ko'zingizga tashlanadi. U yerda jadvalda shu narsalar borki, mana birinchidan hayvonning qaysi turga kirishi. O'sha turni ga kiradigan hayvonning taxminiy o'rtacha og'irligi hamda beriladigan dorining ta'sir birligi. Biz bu yerda ta'sir birligi sifatida oldik, moddalarni ko'rsatdik. Mana masalan bir hayvonga ayniqsa bu yerda otga nisbatan olinadi, qolgan dori moddalarimiz otga 1 gram beradigan bo'lsak, shuning shunga nisbatan uni 10dan birini itga berishimiz mumkin. Nafaqat 10dan biri, o'tta hali yana gaplashamiz, 10dan 16dan biri miqdorida itga beriladi. Demak, mana bu jadvalda shu narsa ko'rinib turibdiki, dozalarimiz otga beriladigan dozaga nisbatan qancha berish kerakligini o'rtacha mana shu jadvalda ko'rsatganmiz. Mana shu jadvalni o'qiymiz. Siz ham o'qing, ham yozib oling. Qoramol, qoramolni taxminiy o'rtacha og'irligi 300 kilo, otniki 400 kilogrammda ani yozilib qo'yilgan. Qoramol otga nisbatan biroz baquvvatroq bo'lar ekan. Ot bilan barobar miqdorda yoki otga beriladigan dozaning 1.5 barobar miqdorida bemalol berish mumkin ekan. Ko'rdingizmi? Ot ham o'zining kuchi jihatidan kuchli bo'lishiga qaramay, undan tashqari mana haligi og'irligi ham ancha bo'lishiga qaramasdan, mana shu dorilarga nisbatan bo'lganda biroz o'zini noziroq tutar ekan. Endi eshaklar o'rtacha og'irligi 200 kilogram bo'lib, shu otga mo'ljallangan dorining 3dan 1 qismi hisobida beriladi. Qo'y, cho'chqa taxminan bularning og'irligi 50 kilogram hisobida olinib, otga beriladigan dozaning 5dan 1, 8dan 1 miqdorida beriladi. It hali aytganimizdek, ularning taxminiy o'rtacha og'irligi 10 kilogram qilib hisoblanadi-da, otga beriladigan dozaning 10dan 1 yoki 16dan 1 qismini berish tavsiya etiladi. Mushukning o'rtacha og'irligi 2 kilogram. Xo'p, demak bu otga nisbatan bo'ladigan dozaning 20dan 1 yoki hatto 32dan 1 qismigacha berish tavsiya qilinadi. Parrandalarni oladigan bo'lsak, shu bilan birga tovuqlar ham xuddi shunday shu parrandaga kiradi. Bu bo'lsa otga beriladigan dozaning 20dan 1, 40dan 1 darajasida berilar ekan. Mana shu o'rtacha taxminiy hisobni siz jadval tariqasida yozib qo'ysangiz bir joyingizga, sizda inakiga adashmovchilik ortiqcha bo'lmaydi. Ham haligi aytganimizdek 10-chi farmakopiyadagi jadvaldan foydalanasiz. Demak, sizga shu otga beriladigan dorilarning dozalarini bilib qo'ysangiz, buyoqlari ancha sizni ishingizni yengillashtirish imkoniyatiga ega ekan. Mana endi shunday qilib dozalar haqida gap ketadigan ekan, bu yerda bir narsani biz gapirib o'tmoqchimizki, xo'p, beriladigan dori turlarimiz qanaqa? Qaysi dori turlaridan foydalanamiz? Siz bilan biz ilgariga o'tgan dori turlarimizning hammasini ishlatsak bo'laveradimi yoki ma'lum turi bormi deydigan bir fikr, mulohazalar ham albatta bo'lmay iloji yo'q. Mana biz sizga hozir birinchi jadvalni tavsiya qilamiz. Birinchi jadvalga bir e'tibor berib ko'ringa. Ana shu birinchi jadvalga e'tibor qiladigan bo'lsangiz, betda xo'p ishlatiladigan, ya'ni barcha hayvonot olamida, parranda olamida ishlatiladigan dori turlari, dori shakllarini 3 qismga bo'linganliklari ko'rinib turibdi. Mana e'tibor qilasiz, birinchisi
qattiq dori turlari, ikkinchilari yumshoq dori turlari hamda uchinchilari suyuq dori turlari. Mana shu 3 katta guruhga bo'linadi. Buni biz siz bilan biz ilgari ham o'zimizning mana shu farmatsiyamizda ishlatiladigan dori turlarida ko'rgan edik. Endi bu yerda sekin bir e'tibor berib ketaverasiz. Shu bilan birga jadvalga qarab turasiz. Ayrim dori turlari haqida bir ikki og'iz qo'shimcha gaplar bo'ladigan bo'lsa, ularni ham men sizga aytib ketaman. Mana qattiq dori turlariga nimalar kirar ekan? Birinchi navbat parashoklar kiradi. Parashok bu qattiq dori turi. O'zining barcha xususiyatlari bo'yicha quruq bo'lib, sochiluvchan bo'lishi shart. Sochiluvchan bo'lmasdan namlanib qoladigan bo'lsa, biz unday parashoklarni qandaydir shu sochiluvchan holatiga keltirishimiz zarur bo'ladi. Parashoklarni berayotgan vaqtimizda, tayyorlayotgan vaqtimizda biz davlat farmakopiyasidagi ko'rsatilgan umumiy parashoklarni tayyorlash qoidalariga bemalol amal qilamiz va to'g'ridan-to'g'ri o'sha usulda tayyorlab beraveramiz. Bu gap nafaqat bitta parashoklarga tegishli, balki barcha qolgan dori vor moddalarimizga, ya'ni dori turlariga ham tegishli. Ayrim paytda bularni biz gapirmasdan o'tsak, siz albatta davlat farmakopiyasidagi maxsus shu moddalarga tegishli ekan deb tushunishingizni iltimos qilamiz. Xo'p, mana bularda endi parashoklarni tayyorlash vaqtida ko'proq qo'shimcha moddalar qo'shiladi. Qo'shimcha moddalarni asosiy hid beruvchi, shu bilan birga dorining ta'mini yaxshilovchi moddalar qo'shish talab qilinadi. Ayrim paytda tuzlarni qo'shish kerak bo'ladi. Ayrim paytda achchiq moddalarni qo'shish kerak bo'ladi. Ayrim paytda hidli moddalarni qo'shish kerak bo'ladi. Mana endi shu jadvalimizni ikkinchisi qatoriga qaraydigan bo'lsak, shu qatorni ikkinchisiga qaraydigan bo'lsak, yig'malarni ko'z oldimizga keltiryapmiz. Mana yig'malar. Yig'malar nimadi? Yig'malar deb nimalarga aytar edik? Yig'malar deb bu dorivor o'simliklarni turli organlaridan olinadigan, ya'ni yer ustki qismi, yer ostki qismi, yoki mevalar, urug'lar, shularni ma'lum darajada maydalangan holatda, ayniqsa gullarni maydalamagan holatda aralashtirib, bir xil holatga keltirib, tayyorlab berilishiga yig'malar der edik. Ana endi yig'malarni biz tayyorlashimiz davrida bular katta hajmda bo'ladi. O'zingiz ko'rib turibsizki, bularni dozalari, hayvonlarning dozalari, ayniqsa mana yirik hayvonlarimizga ancha-muncha ko'proq beriladi. O'shaning uchun tayyorlanadigan dorilarimizni hajmi kattaroq bo'ladi. Yig'malarni tayyorlashda asosiy bizni qiladigan ishimiz dorivor o'simliklarimizni ma'lum darajada maydalash. Bu yerda shu maydalik darajasi bizni inson tabobatiga nisbatan biroz farq qiladi. Biz u yerda maydalik darajasiga katta e'tibor qilgan bo'lsak, bu yerda, bu yig'malarda biz ortiqcha juda ham maydalik darajasiga e'tibor qilmaymiz. Bularni qirqilgan holatda bersak, ham aralashtirib bir xil holatga keltirib bersak yetarli darajada bo'ladi. Xo'p, endi bulardan tayyorlanadigan suyuq dorilar bor, uni o'z holatda gapiramiz. U vaqtlarda qanday ishlar yana qo'shimcha bajarilishi kerak bo'lsa, ularni ustida mulohaza yuritamiz. Mana endi bundan keyingi sizga qarasak, bu qatorga kiradigan dorilardan tabletkalar. Tabletkalarning nomi ham ko'p, turi ham ko'p, deyarli juda ko'p dorilarimizni biz tabletka holatida bemalol chiqarish imkoniyatiga egamiz. Ayniqsa hozirgi zamonda biz texnikamizni hisobga olsak, shu bilan birga dorilarni tayyorlashni osonlashtirish maqsadida oldindan ko'plab tayyorlab qo'yish imkoniyatiga
ega ekanliklarimizni hisobga olgan holda, shu bilan birga ko'p tayyorlaganda biz gigiyena nuqtai nazarlardan ham ancha sifatli tayyorlanish mumkin, o'shanga erishish mumkinligini hisobga olgan holatda tabletkalarni ko'p chiqariladi. Tabletkalar odat bo'yicha berishdan oldin ko'proq maydalab yoki suv bilan ichqiziladi yoki bo'lmasam nonga qo'shib yoki yemga qo'shib berish ko'proq holatida bo'ladi. Xo'sh, endi tabletkalar xususidagi gaplarni siz galenika kafedrasidan yaxshi o'rganyapsiz, bilyapsiz. Ular haqida endi men ko'p gapirib o'tirmayman. Ularni tarkibiga kiruvchi turli-turli tuman qo'shimcha moddalar bor. Eng asosiylari tabletkalarga birinchidan hajm berish maqsadida kerakli moddalar bor, yordamchi moddalaringiz. Ikkinchidan ularni tabletka qilish davrida o varonkadan bizni tabletka qiladigan tahtakachlaydigan puanson matritsalarimizga tushib turadigan holatini tezlashtiruvchi, ya'ni sirg'antiruvchi moddalar qo'shiladi. Undan tashqari ularga pudralash zarur bo'lib qoladi. Ularni granula qilib turib, granuladan biz tabletka hosil qilar ekanmiz. Granulalar ham bir xilda bo'lishligi bizga qulay tabletka hosil qilishda yordam beradi. Ularning dozalari bir xil bo'ladi. Agar har xil granulalar bo'lsa, katta kichikligi bo'yicha ularda kichiklari oldinroq borib, ko'proq haligi dozalar tushib ketib qolishi mumkin. Mana bu narsalarga e'tibor qilinadi. Demak, tabletkalarga bo'ladigan umumiy talab ham davlat farmakopiyasining talabiga to'liq bo'ysingan holatda, ayniqsa bularni parchalanishi yoki erib ketish muhlatlari o'sha farmakopiyadagi talabga binoan bo'lishi kerak bo'ladi. Bundan keyingi dori turimizga qaraydigan bo'lsak, mana shu ro'yxatimizga bir e'tibor qiling. Xab dorilar. Xab dorilar bu asosan dorixonaning o'zida tayyorlanadigan dori. Bu ham ancha-muncha ko'p ishlatiladi veterinariya sohasida. Ular ko'proq qushlarga, parrandalarga berishda juda qo'l keladigan dori turi. Bularni tayyorlashda siz bilan bizga ma'lum bo'lgan usuldan foydalanamiz. Ya'ni tarkibiga kiruvchi moddalarni yaxshilab aralashtirib, bir xil holatga keltirib, undan keyin turli shakl beruvchi, yopishqoqlik beruvchi, shu bilan birga plastik hamda elastik xamir hosil qiluvchi moddalar qo'shishga to'g'ri keladi. Mana bunday moddalar yuzasidan ko'pincha bu yerda bizga qo'l keladigan narsalardan biri, ko'p ishlatiladigan yordamchi moddalardan biri javdar uni. Javdar uni boshqa joylarda ham ko'p ishlatiladi, boshqa dori turlarida ham. Lekin otlarda, yirik shoxlik hayvonlarda, yirik tuyoqli hayvonlarda bu xab dorilarni tayyorlashda, bo'ylislarni tayyorlashda yana bir dori turimiz bor, uni haqida gapiramiz. Bo'tqalarni tayyorlashda ham yopishqoqlik xususiyatini beruvchi hamda bu mollarimiz, hayvonlarimiz juda sevib yeydigan un, javdar uni. Undan tashqari bularga turli o'simliklarni shiralarini olib ishlatiladi. Shiralaridan foydalaniladi. Undan tashqari o'zining tarkibida shilimshiq modda saqlovchi, ekstraktiv modda saqlovchi, polisaxaridlar saqlovchi moddalar ni saqlovchi o'simlik qismlaridan foydalaniladi va o'sha o'simliklar ishlatiladi. Ulardan tashqari asal ishlatilishi mumkin, sharbatlar ishlatilishi mumkin. Undan keyin bizga mana bu xab dorilarni yasashda suv, bentanit, kaolinlar ham o'z o'rnini albatta topadi. Suv ko'proq mana shu massasini hosil qilish davrida, yopishqoqlik berish davrida, ayniqsa o'simliklarning tarkibida shirali moddalar bo'lganda yaxshi bir qovushoqlik holatga kelishda ko'proq yordam beradi.
Endi shu yerda shu narsani aytish kerakki, har dori o'zining katta kichikligi bo'yicha biz albatta o'zimizni haligi insonga beradigan har dorilarimizdan kattaroq bo'ladi. 1 gram, undan yuqori, 1.5 gram va undan yuqorilari bo'lishi mumkin. Ana shu tufayli har dorilarni katta og'irlikda, katta hajmda bo'lishlarini bolyus deb yuritiladi. Mana bolyus ham hozir qarasangiz, mana bu qatorda jadvalingizda yozib qo'yib biz bolyus deb buni tagiga chizib ham siz e'tibor bersangiz agar, mana chizilgan. Mana bundan maqsad nimada? Bundan maqsad shundan iboratki, bu bolyuslarimiz mana shu o'simliklarimiz uchun, shu o'simliklarimiz uchun Xo'p. Juda ham bir ajoyib dori shakliki, bularnidan tayyorlab veterinariyani o'ziga juda xos bo'lgan dori turi. Demak, bu pilyuldan katta ekan. Pilyuldan katta ekan. Bu bolyusni biz insonlarimizda ishlatgan emasmiz. Ana uni siz o'zingiz yaxshi bilasiz. Shuning uchun bolyus deganimizda biz pilyuladan, ya'ni xab doridan ancha muncha katta bo'lgan dori shaklini dumaloq holdagi dorini ko'z oldimizga keltirar ekanmiz. Ana shu yerda o'ziga xos dori bo'lganligi tufayli bolyuslarimiz, bolyuslarimizni tarkibiga kiruvchi moddalar ham o'ziga ko'proq xos. Ya'ni bu yerda ana shu elastiklik, plastiklik holatlarini berilishi yaxshi. Odatda endi mana shu bolyus haqida gap yuritar ekan biz, ko'proq 2 kun muhlatda ishlatilishini 2 kunga mo'ljallagan holda bersak, bu yaxshiroq natija beradi. Nima uchun? Sababi shundan iboratki, bular tezroq qotib qolishi mumkin. Ana shu qotib qolmasligi uchun biz 2 kun muhlatda tayyorlab berganimiz ma'qul. Lekin buni qotishini oldindan hisobga olib turib, mana bu xususiyatini bilganimizdan keyin bunga biz glitserin qo'shishimiz mumkin. Ozroq glitserin qo'shadigan bo'lsak, glitserin o'zingizga ma'lum, yodingizda bor uni xususiyati, gigroskopik modda, shu bilan birga o'zi uchmaydi. Shunday qilib mana shu bo'yimizni ma'lum bir holatda ushlab turishga yordam beradi. Undan keyingisiga qaraydigan bo'lsak, mana ro'yxatimizni qarang, shamchalarga ko'zingiz tushadi. Shamchalar bu ham hayvonlarda, ayniqsa hayvonlarda ko'proq ishlatiladigan dori shakli. Shamchalarni tayyorlashda ham o'ziga xos qo'shimcha moddalar qo'shib, ularni tayyorlab berish kerak bo'ladi. Shamchalarni yaxshilik tomoni shundan iboratki, bu dori turida bergan dori moddalarimiz shilliq pardalari orqali tezroq shimilib, tezroq o'zining ta'sirini ko'rsatadi. Ana shu xususda biz bu shamchalarga bo'ladigan haligi afzallik tomonlarini aytib o'tishimiz kerak bo'ladi. Undan keyingisiga e'tibor beradigan bo'lsak, donchalar yoki bo'lmasam granule deb yuritishadi. Granule haqida ham siz bilan bir ozgina bo'lsa ham o'sha xab dorilar bo'limida gaplashib o'tgan edik. Bu ham zavod yoki fabrikalarda ko'proq tayyorlanadigan dori turi, lekin o'zimizda ham dorixonamizda ham bularni tayyorlasak bo'ladi. Buning uchun maxsus haligi qozonimiz bor. Granula tayyorlaydigan ana shu qozoncha aylanib turadi elektr yordamida de, o'shandan biz ma'lum bir donchalarni hosil qilamiz. U donchalarni odatda shakarni kristalliklariga yopishtirilib, o'rab boriladi de, ma'lum bir haligi og'irlikda qilib tayyorlab beriladi. Odatda bularni og'irligi 0.1 dan kam bo'ladi. Shunday qilib mana biz yana bitta narsani chegaralarini bilib qo'ydik. 0.1 gacha bo'lsa, bu koptak yoki dumaloq shakldagi dori shakllarimiz buni granuladir ekanmiz.
0-1'den 0-5 geçe bosa adet bu içe hep doğru deyimiz. 0-5'den yukarı bugün muhtarlarını bolus deyip yürüter ekenmiz. Şimdi granüller asasen beriledigen, işletiledigen joyu bunların perrendelerge. Aynı kısa bana bu firmalarda, tavuk firmalarda, perrende firmalarda kasalliklerini aldığını alış yok ki o mesela kasallığını tüzeltiş ceroyalları da işletiledi. Ondan taşkarı yine bitti doğru türü var. Bu hambusa kapsülalar. Kapsülalar nispeten kemrak kullanıladı, kemrak işletiledi kapsülalar. Bu kapsülalarını bilesiz bunlar doruhanelerge tayyor halde keltiriladı. Keltirilip biz doruhanede bu kapsülaya jelatinden tayyorlangan bo'ladi. Odat bo'yicha jelatin gliserinin aralashmasi ko'proq ishtirok qiladi. Bularni ichiga moddalarni, dorivor moddalarimizni joylab turib, qoqqoqlab, bekitib, undan keyin berib yuborishimiz mumkin. Bu dori turini hayvonlarga biroz ichqazish qiyinchiligini tug'diradi. Endi albatta hayvon sizga daro shu qo'lingizdan bersiz yalab yutib yubora qolmaydi. Bu kasalga chalingandan keyin ancha inji qolib qoladi. Shuning uchun buni og'zini ochish kerak bo'ladi. Og'zini ochish ham bir ancha muncha o'ziga yarasha ish, kuch talab qiladi. Bir odamni o'ziga xo eplab qolishi qiyinroq bo'ladi. Mana bu sharoitlarda siz yana gigiyenalarga katta e'tibor qilishingiz talab qilinadi. Shu bilan birga hali kapsulani shunda bir varadigan bo'lsangiz, tilga yopishib qolishi mumkin, de ketishi tomoqqa yopishib qolib, ketish qiyinroq bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun shu borada o'sha joyini sal hisobga olishingiz kerak bo'ladi. Mana endi shu jadvalimizni ikkinchi bo'limiga qaraylik. Ikkinchi qatoriga qarasak, bu yerda yumshoq dori turlarini ko'ramiz. Yumshoq dori turlarida birinchi bo'lib biz butqalarni yozib biz ham birga tayiga chizib ham qo'yib biz bu botqalar shu sohaga ya'ni veterinariya sohasiga juda xos bo'lgan dori turi. Botqa holatida hayvonlarimiz ko'pincha qushlarimiz ham juda sevib yeyishadi bularni. Juda yaxshi buni ma'lum holatda aralashtirib, kerakli dori-darmonlarni yordamchi moddalar bilan qo'shib, aralashtirib, botqa holatiga keltirsangiz, ularni juda sevib yeyishadi. Yordamchi moddalar sifatida nima ishlatiladi? Hali yuqorida bayon qilganimizdek, ko'proq jovdar uni bizga qo'l keladi. Jovdar un bo'lish mumkin. Bo'lish mumkin kraxmal, boshqa unlar bo'lish mumkin. Undan tashqari bularni tarkibiga turli o'simliklarni parashoklari kirishi mumkin. U o'simliklarni qaysi parashoklari odatda yaxshi? Birinchidan ta'mini yaxshilovchi shu dori shaklini moddalar, undan keyin yana hidini yaxshilovchi moddalar bo'lishi yaxshiroq bo'ladi. Undan tashqari tarkibida shu qovshoqlikni beradigan moddalar bo'lsa, botqamiz ham hosil bo'lishi tezroq bo'ladi. Mana bu botqa qilishda yana bitta xususiyat shundan iboratki, parashoklarimiz qanchalik maydaroq bo'ladigan bo'lsa, botqamiz shuncha tezroq hosil bo'ladi. Botqani odatda suv bilan aralashtirish natijasida olamiz. Ayrim holatlarda zaruriyat bo'ladigan bo'lsa, isitilgan suvlarni qo'shib bu tayyorlash jarayonini tezlashtirishimiz mumkin. Undan keyingi bo'ladigan dorimizga e'tibor qiladigan bo'lsak, mana qarang, surtmalar kelyapti. Surtmalar, undan tashqari undan keyingi keladiganimiz linimentlar. Mana surtmalar ham, linimentlar ham juda bir-biriga yaqin bo'lgan dori turi. Surtmalarda ishlatiladigan asoslar bizni tabobat meditsinamizda ishlatiladigan asoslardan farq qilmaydi. Lekin o'ziga xos holatlari ham bor. O'ziga xos holatlari ham bor. Mana ularni haqida gapiradigan bo'lsak, ko'proq shu moylar bilan
qattiqroq moddalarni qo'shish, parafinni qo'shish moy bilan holatida ishlatiladi. Xo'sh, ishlatilishi mumkin lanolin, vazelin, sintetik asoslar ishlatilishi mumkin. Xullas, mana bu ham linimentlarimiz, bu suyuq surtma dorilar, bilasiz, suyuq surtma dorilar, bularga hamda surtma dorilarga bo'ladigan talablar shu davlat farmakopiyasini talabiga muvofiq bo'ladi. Shu bilan birga tayyorlanish qoidalari ham o'shanga yarasha. Ya'ni ularning tarkibiga kiradigan moddalarning eruvchanligi yoki erimasliklari hisobga olinib, so'ng tayyorlab berilishi kerak. Faqatgina bu yerda shu narsani aytib o'tmoqchimanki, biz hozir bir qator dorilarning ustida gapirib o'tamiz, bularga xos bo'lgan, ko'proq ishlatiladigan dorilar haqida. Oldindan shu narsani gapirib o'tayki, mana shu linimentlarda, surtma dorilarda ko'proq ishlatiladigan dorilar, ular mana shu turli qichima, yara kasalliklariga xos bo'lgan holatda dorilar hisoblanadi. Endi suyuq dori turlari qatoriga qaraylik. Suyuq dori turlari qatoriga qaraydigan bo'lsak, bu yerda birinchi navbat eritmalarni ko'ramiz. Eritmalar juda ko'p ishlatiladigan dori turiga kiradi. Bu eritmalarni juda ham berish oson. Hayvonni og'zini ochib turib, shu tayyorlagan eritmamizni shishaga quyib, shishadan to'g'ri og'ziga tomoq orqali yuborishimiz mumkin. Eritmalar ham xuddi o'zimizning oddiy eritmalar tayyorlash qonun qoidasiga to'liq bo'ysunadi. Suvli ajratmalar ustidagi gapimizga keladigan bo'lsak, bular nimadir? Suvli ajratmalarimiz bular damlama, qaynatma, shilimshiqlar. Bularni olish, tayyorlash qonun qoidalari ham xuddi bizni tabobatdagi qonun qoidalariga to'liq mos keladi. Ana shularni hisobga olgan holda zaruriy dori-darmonlarimizni maydalab, maydalik darajasi bu yerda ham juda haddan tashqari chegarasi yo'q. Har qalay mayda holatda bo'lsa, bularni ko'pdan ko'p holatda tayyorlaniladi. Ko'pincha mana shu infundirka apparatlaridan foydalanib yoki bo'lmasam katta yirik kastrulkalarga suv solib turib, o'sha suvni qaynagandan keyin ustiga qo'yib, ma'lum muhlat, o'sha farmakopiyadagi talab muhlati bo'yicha tayyorlab berish zaruriyati bo'ladi. Emulsiyalar, keyingisini qarang mana. Emulsiyalar, spirtli ajratmalar, emulsiyalar ham umumiy qoida asosida spirtli ajratmalar bo'ladigan bo'lsa, bularni biz tayyor holatdagisini dorixonalarda ishlatamiz. Bular odatda shu galen fabrikalarida tayyorlanib, bizga tayyor holatda keladi. Tinktura yoki bo'lmasam ekstrakt, ekstraktlarni ham quyuq yoki suyuq, quruq holatlarda kelishlari mumkin. Ana endi bu jadvalimizda ko'rilgan barcha dori turlarimiz shu o'zimizni siz bilan bizga ma'lum bo'lgan dori turlarimizni hammasini o'z ichiga oldi. Bu yerda faqatgina bitta narsani biz bu jadvalga kiritmadik. Alohida kiritmadik. U haligi eritmalar qatoriga kiradigan, ya'ni barcha eritmalar sifatida alohida o'rin tutadigan, o'zining barcha talablari bo'yicha boshqalardan ajralib turadigan, aseptik sharoitni talab qiladigan, sterillash holatlarini talab qiladigan, aseptik sharoitda tayyorlanadigan va sterillangan dori turlari. Bular barcha shu gigiyena qoidalariga, aseptika sharoitiga amal qilgan holda sterillanib tayyorlab beriladi. Ko'pincha bu dori turlarini veterinariyada to'g'ridan to'g'ri shu veterinariya omborlaridan olib dorixonalarga tarqatiladi. Ampula yoki bo'lmasam flakon holatlarida bo'ladi. Zarur bo'lib qoladigan bo'lsa, siz bilan biz bu qonun qoidalarini juda yaxshi bilamiz. O'shanga yarasha demak, biz haligi tayyorlab berishimiz zarur. Endi bu yerda bitta narsani aytmoqchimanki, o'rtoqlar, mana dori turlarini ko'rganimizda o'ziga xos dori turlari borliklarini ko'rib o'tdik. Shu bilan birga veterinariyada o'ziga xos
ayrımları bizde işletilse hem, yani tababatımızda işletilse hem, lakin veterinariyede köprak işletiledigen doğrular var bir katar. Bunlarını ben bir 5-4'tesini sana bulsam. Bana farmalin, farmalin bizde kem işletiledi, veterinariyede cüde köp işletiledi. Yut, cüde köp işletiledi. Kriolin, argentum nitrat, albichtol, ihtiyol, kalamil, hoş, dermatol, naftalan, rivanol, permanganat kali, yadaform, diogut, yani koramoy, skipidar, rivanol, kseraform. Karayın, bana bu maddeler bizde tababatımızda özüge has, zarur vakitte işletiledi. Lekin hayvanat ağlamıdı. Bula cüde köpten köp işletiledi. Şu bilan birga bir narsalarni sizga aytib o'tmoqchimanki, bu dori turlari, yordamchi moddalar qo'shib hammasini beryapmiz, dori darmonlarimizni kerakli holatda tayyorlab, lekin shu bilan birga bu yerda xuddi insonlarga o'xshash parhezni ham esdan chiqarmasligimiz kerak. Hayvonlar uchun ham, qushlar uchun ham shu parhezni esimizden çıkarmasligimiz gerek eken. Ularni albatta şu mutasaddi odamlarning o'zi belgilaydi, biz ham bundan xabardor bo'lishimiz gerek. Bu dori shakllarini tayyorlash vaqtida bitta narsani biz hisobga olib o'tishimiz mumkin. Ilgaridanki hop qaysi hayvonlar masalan qanaqa narsalarni o'zining fizikaviy xususiyatlari bo'yicha yaxshi ko'radi deydigan savol bor. Ana shunda shu narsalarni aytishimiz kerakki, masalan, ot bilan qoramol bular osh tusini yaxshi ko'rishadi. Qo'y bilan echkilar achchiq moddalarni xush ko'rishadi. Ot bilan cho'chqalar shirinlikka o'ch bo'ladi. Mushuk valerianaga juda o'ch. Ko'rdingizmi? Biz şu bemor bo'lgan hayvonlarni davolash vaqtlarimizda, qushlarni davolash vaqtlarimizda mana shu hozirgi ko'rsatilgan moddalarni qo'shib bersak o'sha dorilariga, ular jon dili bilan shu haligi oziqqa sifatida ularni iste'mol qilishi osonlashadi. Dorini o'zini alohida bersangiz, hayvonni ham jas sezgirlik xususiyati baland, katta. Darhol sezadi, bir marta yegan dorisini ikkinchi ichmaslikka harakat qiladi, yemaslikka harakat qiladi. O'shaning uchun ayrim holatda boya aytib o'tganimizdek, ularni nonlarga qo'shib, yemlarga qo'shib berish ham kerak bo'ladi. Ana shunday holatlarda buni ularni haligi ta'mini, ovqatini ta'mini yaxshilaydigan moddalar, ya'ni korrigens moddalarini qo'shib berish yaxshi natija beradi. Xo'p, mana endi bitta hadi sizga aytib o'tdim, bir asoslarga o'ziga xos bo'ladigan asoslar ham ishlatiladi deb. Mana shu beradigan bir tarkibni siz o'zingizga yozib qo'ysangiz. Shu ungventa, ya'ni surtma dorini tayyorlashda mana shu asosdan bir yaxshi foydalanishadi ko'proq. O'simlik moyi bir qism, lanolin 3 qism, cho'chqa moyi 30 qism, mol yog'i 20 qism, vazelin 15 qism. Bularning o'rtasidagi bo'ladigan haligi tafovut bir muncha bo'lishligi mumkin. Masalan, lanolinni 3 dan 6 qismgacha, cho'chqa moyini 30 dan 40 qismgacha, mol yog'ini 20 dan 26 qismgacha, vazelinni 15 dan 25 qismgacha olish mumkin. Bu bunchalik oraliq nima uchun berilgan? Shuning uchunki har xil sharoit bo'lib qoladi. Salqin sharoitda bir boshqa tutadi, o'zingizga ma'lum, issiqroq sharoitlarda bular juda yumshab ketib, haligi surganingizda oqib ketishlari mumkin, ushlanib qolmasligi mumkin o'sha surgan joyingizda. Shuning uchun mana shu sharoitni hisobga olgan holatda siz bularni o'zingiz o'zingizni ixtiyoringiz bo'yicha kam yoki ko'p qilishingiz mumkin. Shunday qilib hurmatli o'quvchilarimiz, biz sizga bir retsept
yazılışını kursatsak, şunların birge bir iki tane resepini okup yerseydi, şunların özüge has liglerini bir kursayız. Cümleden bana ikinci cedvalını sizge havalı kılmakçımız, bana şu cedvalge etibar kılınge, şu cedvaldaki resepini ben sizge okup veremem. Recepi tinktura strafanti 10 kısım ya ki 10 gram fructus juniperi 30 kısım ut fiant boli dentur talis dozis mayli qancha bo'lsa ham bitta 10 ta yozilgan ekan 10 ta yoki 2 ta bo'lishi mumkin u shifokorni demak o'sha kasalga qarab beriladigan belgilagan dozasi yozilibdi tegidagi otlarga bitta bo'lishdan bir kunda bittasini bering deb. Ana endi hali aytganimizdek bu bo'lis ekan, ya'ni bu xabdorini akasi desak ham bo'ladi, otasi desak ham bo'ladi, o'zini kattalik jihatlaridan hali aytdik 50 grammgacha bo'lishi mumkin bo'lish, ko'rdingizmi 50 grammlik narsa bir haliga koptay degan bo'lishi mumkin o'zini haliga hajmi bo'yicha. Hop, kichkina koptay degan bo'lishi mumkin. Shunda bo'ladigan bo'lgandan keyin bunga o'sha qovushoqlik moddalarni berish juda zarur bo'lib qoladi. Esingizdan chiqmasin, bularni tayyorlash davrida shu yo asal yoki shinni qo'shib o'simlikni maydalangan poroshoklari bilan birga olib borsangiz juda chiroyli chiqadi. Undan tashqari shu qurib qolmasligi uchun, qotib qolmasligi uchun, chunki tarkibidagi moddalar mana javdar uni asosiy qo'shimcha modda hisoblanadi. Javdar uni un bilan xamirni qilganingizda ko'rasiz-ku, ular bir qancha vaqt juda ko'p vaqtni talab qilmaydi. Turish natijasida juda qattiq holatga o'tib qoladida, ularni undan keyin tanada parçalanishi qiyinlashadi. Parçalanishi qiyinlashdi degan so'z, demak, o'zidan dori moddani chiqarishi, ajratib chiqarish qiyinlashdi, ta'siri kamaydi deydigan so'z albatta. Shuning uchun glitserin qo'shish yaxshi natija beradi. Undan keyin ko'pincha shu tashqi sharoitlarga, ya'ni tashqi organlarga ishlatish vaqtida ko'k sovun ko'proq ishlatiladi. Ko'k sovun hali dorilarni bir qatorni ko'rib o'tdik, ko'proq o'ziga xos dorilarni ishlatishni ko'rib o'tdingiz. O'sha dorilaringizni ko'pchiligi kuchli dezinfeksiya qilish xususiyatiga ega. Mana ko'k sovun ham o'shalar qatoriga kiradi. Ko'rdingizmi? Ayrim holatlarda demak, mana shu bo'ylislarni tarkibiga ham ko'k sovun kirishi mumkin. Endi ikkinchi bir retseptimizga qarasak, mana shu jadvalning o'zida men o'qiyman, birgalashib ko'raylik. Retsepti: strixnini nitratis 0,1 gram, ut fiant granule nomerim 100. Tayyorlang, bering. Belgilang tovuqlar uchun deyilibdi. Mana bu holda biz nima tayyorlayapmiz? Granula tayyorlayapmiz, ya'ni donchalarni tayyorlayapmiz. Bu yerda strixnin nitrat, ya'ni bu modda ro'yxatiga kiruvchi modda 100 ta donchaga 0,1 gram berilgan xolos, yozilgan xolos. Endi biz qanday qilib bu yerda granulani tayyorlab beramiz? Qanchadan tayyorlab beramiz? O'rtacha 5 santidan tayyorlab berishimiz mumkin. Har bir granulaning og'irligi o'rtacha 5 santidan. O'shanga hisob qilib turib, mana shu 100 ta doncha tayyorlashlik uchun qancha yordamchi moddalar qo'shish kerakligini belgilab olamiz-da, undan keyin granulani yoki bo'lmasam shu donchani tayyorlay boshlaymiz. Bunga asosan qo'shimcha moddalardan sizga tavsiya qiladigan qo'shimcham mana quyidagidan o'zingizga yozib qo'yishingiz mumkin. Sut qantidan 4 qismda, yelimdan 1 qism. Yelim deganimizda biz
Arap yeli mi, ya ki Uruk yeli mi ne, hesabı alışmamız gerekiyor. Bu adli haliye türlü işletilirken, idareler için işletilirken yelinmez. Hemişe siz şu narsanı bilip koyun, yelim hakkında gap getirdiğin bu ise, bu usumliklerden alınıp, devlet farmakopiyasiga kiritilgen ve medisinada işletiş için ruhsat etilgen yelimini düşünüşüz gerek. İkinci bir terkip, şerbet bilen gilserin, 9 kısım şerbetke 1 kısım gilserin kutsiz, bu araylaşma hem özüge yaraşa demek güde yapışkaklık hasıl kılıp bizni granulamızını tayarlaştı, yakşı netice bir edigen araylaşma olup hasıl buladı ve granulanın massası bizge güde yeterdi talabımızını kandıra alış halatı da buladı. Şimdi bana bu iki tane reçetini uzunmadan çekerelenip kalış bu kem bulardı elbette ki. Lekin şu bundan birge ilacımız kançalik vakt ketip kalı yaptı. Biz hali yukarıda etkenimizde doğru turlarda suppozitoriyani hem özüge has asasları buladı, işletiledi deyip etip etkendik. Şimdi şu asasını hem bir terkibini berip koysam sizge. Bana özizge bilgiyle koyuşuz mümkün. O, parafin bilen lanolinin aralaşması. Birine nispeti ikkige. Bana bu asas bulup hizmet kıladı. İkinci asas, mum, spermatsit, moy. Moy degende usumlikning suyuq moyini hisobga olishingiz kerak, qaytaraman. Mum, spermatsit, moy ularning nisbati 1 12 12. Ana shu nisbatda aralashma hosil qilib, siz suppozitoriyalarni tayyorlashingiz mumkin. Bu yerda boya biz etib o'tdik, suppozitoriyalar ham juda miqdoriy jihatdan katta bo'lishi mumkin. Kattalikleri hatta 200 gram geçe bo'ladi, 200 gram geçe bo'ladi. Şunu hisobga olasiz. Endi bu yerde yana o'ziga xos dori darmonlar bor. O'ziga xos dori darmonlar veterinariyada ishlatiladigan bular sardoblar, ya'ni sivritkalar. Sivritkalar bu maxsus şu veterinariyada kasallarını aldığını alış. Şunundan birge kasallik bu qolgan bo'lsa, u kasalliklarni davolashda katta juda ko'p qamrab oladigan katta hajmdagi hayvonlarga yuborishda qo'l keladigan dori darmonlardan bo'lib hisoblanadi. Bular zavodlarda tayyorlab chiqariladi. Dorixonalarimizga yoki dorixona omborlariga tayyor holda yorliq, yorliqda bilani barcha yoziladigan joylari hammasi, ya'ni ishlatilishi, qaysi dori turi, qachon chiqarilgan, korxonaning nomi, saqlash muddati, qanday holatda saqlash ko'rsatiladi. Bulardan tashqari, ularni yuborishda 38 darajagacha qizdirib turib, undan keyin yuborilish maqbul bo'ladi. Bakteriyafaglar bor. Bakteriyafaglar ham bu ko'pincha bashi buzoqda, cho'chqa parotiflarida koliobatsilyoz deydigan bir kasallik bor. Ana o'shalarda juda ham qo'l keladigan dori turi. Bular ham odatda zavodlarda tayyorlanib chiqariladi. Bular sariq yoki och kulrang sariqlik bo'lib, bakteriyalarni to'liq eritib yuboradi. Mana shu xususiyati kasalliklarni oldini olish, kasalliklar tarqaladigan bo'lsa, ularni tez o'z joyida kasallikni barham berish yuzasidan juda yaxshi dori hisob bo'ladi. Bular lekin hayvonga o'zi bezarar. Shunday qilib juda qisqa bo'lsa ham, mana shu fikrlarimiz bilan sizni veterinariyada qo'llaniladigan dori turlari haqidagi umumiy tushuncha bilan chegaralandik. Sog' bo'ling, ko'rishguningizcha xayr.